Assalomu alaykum. Uyga tunkafon qilmoqchi bo'lib yurgan aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Usta Abdug'ani. Biz yana bir xonadonimizni Farg'ona viloyati Quva tumanida mana shunaqangi go'zal holatda tunkafon ishlarini qilib berdik. Ko'rib turganingizdek, ichkari darvozaxonamizni oqqa мокрый kombinatsiya qilingan holatda kobra fasonda qilib berganmiz. Hamda ichkari koridor qismiga esa shaxmat fasonda 7 dona qo'sh rombiy gullari bilan ichkari shapkalari hamda ko'cha shapkalari shu katta объем ni 26 million 500 ming so'mga qilib berganmiz. Albatta, sizlarga ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa, bir dona layk tugmachasini bosib qo'yasiz hamda ekranda chiqib turgan raqamlarga bemalol murojaat qilsangiz, albatta sizlarning ishingizni ham shunaqangi go'zal holatda qilib beramiz. Hozirgi kunda 1 kvadrat tunikafon narxini 140 ming so'mdan qilib bermoqdamiz. Albatta, bu vodiy bo'lib, vohalarga esa 150 ming, 160 ming so'mdan qilib bermoqdamiz. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.